Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Mana firmalarimiz ko'tarilib, bir tomoni konvert holatda yasalyapti. Mana мансардный tomimiz. Devorni burchagi hisoblanganda 170, 180 atrofida bemalol bosh tegmaydi. Bo'yi 3 metr, 320 qilganmiz. Yana стяжка bo'lsa 3 metr qoladi. Mana bunday holatda mansarda davom etyapti. Bu mana ikkinchi etajga chiqish. Shunday kenglikda ishimiz davom etyapti. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.